assalomu alaykum bugun o'zbekiston respublikasi prezidentining 2021 ming yigirma birinchi yil o'ninchi dekabrdagi qirq sonli va 2022 ming yigirma ikkinchi yil o'n noyabrdagi to'rt sonli qarorlariga asosan prokuratura organlari tomonidan joriy yilning o'tgan davrida qurilish sohasidagi nazorat tadbirlarida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman prokuratura organlari tomonidan investitsiya dasturidagi ikki ming yangi o'zbekiston massivlaridagi 996 ta mahalla infratuzilmasini rivojlantirish dasturidagi 1420 ta hamda tashabbusli byudjet dasturidagi 3864 ta sakkiz obyektlarda qurilish ishlarining sifatli bajarilishi va ajratilgan mablag'larning maqsadli sarflanishi yuzasidan monitoring olib borilmoqda davlatimiz rahbarining 2024 yil 8 fevraldagi 65 beshinchi sonli qarorlariga asosan infratuzilmani rivojlantirish injenering kompaniyasi davlat muassasasi faoliyatini yo'lga qo'yish va vazifalar ijrosini ta'minlashga ko'maklashildi xususan qaror ijrosi doirasida reja jadvaliga asosan respublikadagi obyektlar joyiga chiqqan holda o'rganildi yuklatilgan vazifalar ijrosi respublika viloyat va tuman darajasida kunlik muhokama qilinib mavjud muammolar joyida hal etilishi yo'lga qo'yildi ishlab chiqaruvchi tashkilotlar bilan bir trillion to'rt yuz milliard so'mlik shartnomalar tuzilib obyektlarga bir trillion yuz milliard so'mlik qurilish materiallari yetkazib berilishi ta'minlandi yetti yuz qirq yettita maktab va bog'chalarda qurilayotgan binolardan samarali foydalanish orqali bir yuz sakson to'rt mingta o'quv o'rni qo'shimcha bir yuz yetti mingtaga yu ko'paytirish imkoniyati yaratildi qurilishi sust olib borilayotgan obyektlarga qo'shimcha uch yuz ellik yettita brigada yoki sakkiz ming yetmish to'rt nafar ishchi jalb qilinib ikki smenada ishlar tashkil etildi ikki ming oltmish ikkita maxsus texnika va uch yuz qirq olti nafar mutaxassislar jalb qilindi shu kabi bir ming o'n beshta davlat ro'yxatdan o'tmagan noqonuniy qurilmalar aniqlanib barchasi ro'yxatdan o'tkazilishi ta'minlandi ijtimoiy soha obyektlari shu jumladan maktab bog'cha va shifoxonalar hududidagi qirq ikkita noqonuniy qurilmalar bartaraf ettirildi ikki ming yigirma to'rtinchi yil o'ttizinchi apreldagi yetmishinchi sonli farmonga asosan uy joy qurilishiga talab yuqori bo'lgan hududlar va yangi o'zbekiston massivlarida jami 36078 xonadonli 802 ta uy joy qurib bitkazildi massivlarda yashovchi aholi uchun 16 ta maktab 23 ta maktabgacha ta'lim va 14 ta tibbiyot obyektlari qurilib foydalanishga topshirildi 2025 yil uchun mo'ljallangan ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish dasturi jamoatchilik fikri asosida shakllantirildi shtablar tomonidan har bir obyekt joyga chiqqan holda xatlovdan o'tkazilib 2 trillion so'mlik 300 yuztaga yaqin obyektlar dasturga asossiz kiritilishining oldi olindi kelgusi yilda yangidan boshlanuvchi 876 ta obyektga 7,5 trillion so'm mablag' ajratilishi belgilangan ushbu obyektlarning loyihasi meta hujjatlari puxta ishlab iş, chiqilishi va byudjet mablag'larini iqtisod qilish ustidan alohida nazorat o'rnatilgan o'z navbatida obyektlarda o'tkazilgan monitoring tadbirlarida bir ming to'qqiz yuz oltmish uchta holatda sifatsiz bajarilgan ellik to'rt milliard so'mlik hamda yetti yuz yigirma ikkita holatda hisobotlarga qo'shib yozilgan yetmish uch milliard so'mlik ishlar bartaraf ettirilib sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarliklarning oldi olindi ta'kidlash joizki o'tgan davr mobaynida 11455 nafar jismoniy va yuridik shaxslarning buzilgan huquqlari tiklanishi ta'minlandi hozirda dastur doirasida ijrosi yuzasidan nazorat tadbirlari davom ettirilmoqda e'tiboringiz It uchun rahmat